Assalomu alaykum. Tumanimiz hayotida ro'y berayotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Zamin informatsion dasturi. May kuni Amudaryo tumani hokimligining majlislar zalida xalq deputatlari tuman kengashining 32-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Dastlabki loyihamiz shu xususida. Sessiya majlisida sektor rahbarlari, tuman hokimi o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, huquq tartibot organlari, bo'limlar, tijorat banklari rahbarlari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari raislari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Sessiyani tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev ochdi va olib bordi. Sessiya kun tartibida turli masalalar muhokamaga qo'yildi. Sessiya kun tartibidagi dastlabki prezident Shavkat Mirziyoyevning 2021 yil 8-apreldagi hududlarda tadbirkorlikni rivojlantirish hamda 2021 yil uchun bandlik dasturining ijrosini samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi tegishli bayonotida belgilangan mahallabay ishlash tizimi orqali aniqlangan o'sish nuqtalaridan kelib chiqib, har bir mahallaning rivojlanish dasturini tasdiqlash to'g'risidagi masala yuzasidan tuman hokimining moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari Ma'murjon Temirboyev axborot berdi. Ta'kidlanganidek, tumanda 3 bo'g'inli mahallabay ishlash tizimini joriy qilish bo'yicha tuman hokimining 2021 yil 27 martdagi farmoyishi qabul qilindi. Farmoyishga asosan tumandagi 49 ta mahallaga iqtisodiy kompleks vakillaridan 44 nafar hamda tijorat banklaridan 56 nafar, jami 100 nafar mas'ul xodimlar biriktirildi. Ishchi guruhlar tomonidan o'rganishlar natijasida mahallalar tasniflandi. Mahallalarning tasniflanishi bo'yicha 16 ta yashil, 30 ta sariq va 3 ta qizil toifadagi mahallalar ekanligi aniqlandi. Mahallalarning o'sish nuqtalari va pasportlari bo'yicha tumandagi 49 ta mahallalarning aniqlangan muammolari jamlanib, boshqaruv ofisiga taqdim etildi va ofis tomonidan 49 ta mahallalarning yo'l xaritalari ishlab chiqildi. Shu bilan birga ushbu mahallalarning pasportlari yangilandi. Mahallalarni o'sish nuqtalari orqali rivojlantirish maqsadida har bir mahallaning asosiy driverlari, ya'ni o'sish nuqtalari belgilab olindi. Kun tartibidagi navbatdagi masala, ya'ni tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi tomonidan ayollar daftarini yuritish orqali xotin-qizlar muammolarini tizimli ravishda hal etish va ayollar daftaridan chiqarish masalasi yuzasidan tuman hokimining o'rinbosari, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Alisher Yo'ldoshevning hisoboti tinglandi. Alisher Yo'ldoshev o'z navbatida hududlar kesimida yoshlar daftari va ayollar daftarini shakllantirish, ularga kiritilgan yoshlar va xotin-qizlar bilan doimiy ishlash tizimini joriy etish bo'yicha bergan topshiriqlarining bajarilishi yuzasidan bir qancha ishlar amalga oshirilganini ta'kidlab o'tdi. Tumanda jami 1832 nafar xotin-qizlar ayollar daftariga kiritilgan. Bu bo'yicha yo'l xarita ishlab chiqilgan va 2021 yil yanvardan iyungacha bo'lgan 6 oy davrida reja asosida xotin-qizlarning bandligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar belgilangan. Reja asosida 2021 yil 30-aprel holatiga ayollar daftariga kiritilgan jami 1832 nafar ayoldan 1473 nafari bandligi ta'minlangan bo'lib, bu jami 86%ni tashkil etadi. Shuningdek, ayollar daftariga kiritilgan jami 225 nafar boquvchisini yo'qotgan, ijtimoiy yordamga muhtoj, ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan, qaramog'ida 1 va undan ortiq birinchi yoki ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan bolalar bo'lgan xotin-qizlarga 110 million 250 ming so'mlik bir martalik yordam berilgan. Ayollar daftariga kiritilgan tadbirkorlik qilish istagi bor 501 nafar ayoldan 328 nafariga o'z faoliyatlarini yo'lga qo'yishlari uchun 4 milliard 209 million so'mlik kredit olishda amaliy yordam ko'rsatilgan. Ushbu masala yuzasidan tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish bo'yicha birinchi o'rinbosari Muqaddas Beknazarova ham so'zga chiqib, bu borada amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar xususida ma'lumot berdi. Sessiya kun tartibidagi Amudaryo tumanida yoshlar daftariga kiritilgan ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarning bandligini ta'minlash, ijtimoiy ko'mak ko'rsatish va kasbga o'rgatish orqali ularni yoshlar daftaridan chiqarish to'g'risidagi masala yuzasidan esa tuman hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlanish va ma'naviy ma'rifiy ishlari bo'yicha o'rinbosari Mahmud Shermatovning
axborot tinglandi. Axborotda ta'kidlanganidek, tumanda 2021-yil davomida yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimini joriy etish maqsadida mahallabay o'rganishlar orqali yoshlarning bandligini ta'minlash, kasb-hunarga o'qitish, tadbirkorlikka jalb etish, shuningdek, ular o'rtasida madaniyat, san'at, sport, axborot texnologiyalari va kitobxonlikni rivojlantirish maqsadida yangicha tizim asosida 9 ta yo'nalish, 74 ta banddan iborat yoshlar dasturi ishlab chiqilgan. Mazkur masala yuzasidan Xalq deputatlari tuman kengashining 2-chi chordara saylov okrugi deputati Muyassar Rahmatullayev ham so'zga chiqdi. Kun tartibidan joy olgan mahalliy byudjet mablag'lari sarflanishida jamoatchilik ishtirokini ta'minlash masalasi to'g'risida tuman hokimining moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari Ma'murjon Temirboyev hisobot berdi. Ushbu masala bo'yicha tuman moliya bo'limi mudiri Ulug'bek Bekniyozov so'zga chiqib, tumanda mahalliy byudjet mablag'lari sarflanishi holati bilan tanishtirdi. Tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining xotin-qizlar ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish bo'yicha birinchi o'rinbosari Muqaddas Beknazarova sessiya kun tartibidagi tumanda ayollar daftariga kiritilgan ayollarning bandligini ta'minlash va yordam ko'rsatish yuzasidan amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi masala yuzasidan axborot berdi. Shuningdek, ayollar daftariga kiritilgan 1832 nafar xotin-qizlardan amalga oshirilgan yordamlarni hisobga olgan holda kredit ajratish bo'yicha 284 nafar huquqiy yordam olishga muhtoj ayollar bo'yicha 12 nafar, psixologik maslahatga muhtoj ayollar bo'yicha 74 nafar, jami 370 nafar xotin-qizlar ro'yxati ayollar daftaridan chiqarib berish uchun bugungi sessiyaga kiritilganini ma'lum qildi. Kun tartibidagi ushbu masala yuzasidan tuman aholi bandligiga ko'maklashish markazi direktori Farhod Ahmadov so'zga chiqdi. Sessiya kun tartibidagi keyingi temiryo'l tarmog'i qurilishi rejalashtirilgan hududlardagi investitsiya loyihalarini amalga oshirishda aniqlangan muammolarni bartaraf qilish va pochta aloqa bo'limlari binolarini davlat xususiy sheriklik shartlari asosida qurish to'g'risidagi ikkita masala bo'yicha tuman hokimining sanoatni rivojlantirish, kapital qurilish, kommunikatsiyalar va kommunal xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosari Jasur Norimovning hisoboti tinglandi. Hokim o'rinbosari davlatimiz rahbarining tashabbusi va bevosita topshiriqlari asosida tumanimiz hududida Qipchoq Ponton ko'prigi o'rnida yangi 413 metrlik avtomobil va temir yo'l qo'shma ko'prigi hamda 79 kilometr uzunlikdagi temir yo'l liniyasi qurilishi ishlari jadal olib borilayotgani. Shu munosabat bilan hududni xatlovdan o'tkazish maqsadida tumandagi mas'ul tashkilotlar rahbarlari ishtirokidagi ishchi guruh tomonidan o'rganish ishlari amalga oshirilgani, ularning natijalari xususida ma'lumot berdi. Shuningdek, Amudaryo tumani hududida jami 3 ta Bobur nomli, O'rtaqala va Qilichboy ovullari hududlarida pochta aloqa bo'limlar binolarini davlat xususiy sheriklik shartlari asosida yangidan qurish ishlarini amalga oshirish rejalashtirilganini ta'kidlab o'tdi. Sessiya kun tartibiga kiritilgan masalalar atroflicha ko'rib chiqildi va tegishli qarorlar qabul qilindi. Yakunlanayotgan haftada O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tomonidan tumanimizda qator tadbirlar o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz shu xususida. 11 may kuni Amudaryo tumani hokimligining majlislar zalida O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi faollari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda partiyaning Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengashi raisi o'rinbosari Apparat rahbari Sharof O'temisov, siyosiy ta'lim markazi rahbari Nasiba To'rimurotova tuman hokimligi mas'ullari qatnashdilar. Yig'ilishda partiyaning Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengashi raisi o'rinbosari Apparat rahbari Sharof O'temisov mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, xususan Qoraqalpog'iston Respublikasida Amudaryo tumanida ro'y berayotgan o'zgarishlar haqida to'xtalib o'tdi. So'zga chiqqan partiya faollari mazkur siyosiy jarayonlarda faol ishtirok etish, mamlakat taraqqiyotiga hissa qo'shish har bir fuqaroning burchi ekanini ta'kidlab o'tdilar. Yig'ilishda tashkiliy masala ko'rib chiqildi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tuman kengashining apparat rahbari Islom Matkarimov boshqa ishga o'tgani munosabati bilan ushbu bo'sh turgan o'rin lavozimiga Madamin Kazakov tayinlangani ma'lum qilindi. Partiya tuman kengashining apparat rahbari so'zga chiqib, kelgusida partiya a'zolarining manfaatlarini ifoda qilgan holda samarali faoliyat olib borishini ma'lum qildi.
Shu kuni partiya faollari Mang'it shahrining Chordara mahallasida 2-chi Chordara saylov okrugidan saylangan deputat Muyassar Rahmatullayevaning saylovchilar bilan uchrashuvida ishtirok etdilar. Deputat bilan uchrashuv tadbirida tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Muqaddas Beknazarova hamda partiyaning tuman kengashi apparat rahbari Madamin Kazakovlar, shuningdek Chordara mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari, saylovchilar, temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftari ro'yxatiga kiritilgan kam ta'minlangan oilalar a'zolari ishtirok etishdi. Uchrashuvda hududdan saylangan deputat Muyassar Rahmatullayeva mahalla faollari va tadbirkorlar bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan ishlar xususida batafsil to'xtaldi. Chordara mahallasi hududida ayni paytda 671 ta xonadonda 3683 nafar kishi istiqomat qiladi. Hudud bo'yicha ayollar daftariga 34 nafar ayollar kiritilgan bo'lib, ayni paytda ulardan 24 nafari o'zini o'zi band qilish tamoyili asosida mazkur daftardan chiqarilmoqda. Shuningdek, yoshlar daftari ro'yxatiga olingan 137 nafar vaqtincha ishsiz yoshlar bilan ishlashish ham o'z natijasini bermoqda. Xususan 14 nafar yosh kasbga o'qitilib, 1 nafar yosh Javohir Xudoyorovga 33 million so'mlik imtiyozli bank krediti olishda yordam ko'rsatildi. Ayni paytda Javohir Xudoyorov bank krediti hisobidan 3 ta zotdor qoramol olib, chorvachilik yo'nalishida faoliyat yuritmoqda. Uchrashuvdan keyin partiya faollari tumanimizning Amur Temir nomli ovulida ham bo'lishib, aholi tomorqalarining holatini o'rganishdi. Ovuldagi Turkish Tuvanov xonadonida bo'lishib, mohir tomorqachining issiqxona xo'jaligi faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. 2 yildan beri issiqxona xo'jaligini yuritayotgan Turkish Tuvanov halol mehnati orqasidan oilasi daromadini oshirib, o'zini va oila a'zolarini ish bilan band qilganini, allaqachon Mang'it dehqon bozoriga issiqxona xo'jaligida yetishtirilgan sabzavotlarni olib chiqib sotayotganini va bu boradagi tajribalari haqida gapirib berdi. Xonadon bekasi Bog'da Tuvonova esa kelinlari va nevaralariga gilam to'qish sirlarini o'rgatmoqda. Bo'sh vaqtlarida esa umr yo'ldoshiga issiqxona ishlarida qarashmoqda. Ovuldagi yana bir xonadon bekasi Nurtoji Saidova esa o'z xonadonida turkmani gilam to'qishni o'rganuvchilar uchun maktab sef faoliyatini yo'lga qo'yish niyatida ekanligini bildirdi. Ayni paytda Nurtoji opa bu noyob hunarni kelinlariga o'rgatmoqda. Shu kuni partiya faollari hudud aholisi hayoti, ularning nafaqat muammolari, balki yutuqlari, yangi-yangi rejalari bilan ham yaqindan tanishib, aholi bilan dildan suhbatlashdilar. May kuni 2021 yil hosil uchun ekilgan bug'doy dalalarida hosil o'rim yig'imida qatnashadigan texnikalarning tayyorgarligi yuzasidan ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz shu xususida. Rizq ro'zimiz, dasturxonimiz fayzi hisoblanmish, g'alla pishib yetilib, xirmonlarga to'kilishiga ham sanoqli kunlar qoldi. Butun respublikamizda bo'lganidek, tumanimizda ham ushbu mas'uliyatli mavsumni namunali o'tkazish, hosil nobudgarchiligiga yo'l qo'ymaslik yuzasidan zarur ishlar amalga oshirilmoqda. 2021 yil hosili uchun ekilgan 3800 gektar bug'doy dalalarida dehqonlarimizning mashaqqatli mehnatlari evaziga yetishtirilgan qirmizi donning o'rim yig'im ishlarini o'z vaqtida va sifatli tashkil etish, g'alla o'rim kombaynlaridan samarali foydalanish chora-tadbirlari ko'rildi. Mavjud g'alla o'rim kombaynlari sifatli ta'mirlanib, tayyorgarlik chizig'iga qo'yildi. Shuningdek, yig'ishtirib olinadigan donni qabul punktlariga tashuvchi transportlar maxsus ta'mirlandi. Joriy yilda g'alla o'rim yig'imi uchun 16 ta otryad tashkil etildi va har bir o'rim kombayni operatoriga yordamchilar biriktirildi. Mavsum davomida ular o'z texnikasini unumli ishlatish uchun barcha sharoitlar yaratiladi. Dala boshida issiq ovqat bilan ta'minlanib, dam olish imkoniga ega bo'ladilar. Shuningdek, yoqilg'i moylash materiallari yetkazib berilib turiladi va mehnat haqi o'z navbatida hisob-kitob qilinadi. 11 may kuni 2021 yil hosili uchun ekilgan bug'doy dalalarida hosil o'rim yig'imida qatnashadigan texnikalarning tayyorgarligi yuzasidan ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Ko'rgazmali seminarda so'zga chiqqan mas'ullar tomonidan yetishtirilgan g'alla hosilini nes nobud qilmasdan o'rib yig'ib olish yuzasidan tavsiyalar berildi. Tayyorgarlik chizig'iga qo'yilgan kombaynlarning sozlik holati nazorat qilindi. Seminar davomida g'alla o'rim yig'im ishlarida ishtirok etuvchi servis markazi muhandislari va kombaynchilarga, shuningdek fermerlar,
muqobil mashina traktor parklari raislari, o'rim yig'im otryadlari a'zolari, haydovchilar va o'rim yig'im mavsumining boshqa qatnashchilariga hosilni nest nobud qilmasdan yig'ib olish bo'yicha zarur tavsiyalar berildi. Bu yo'l yo'riqlarini o'z navbatida ijro etish o'rim yig'im mavsumida o'zining ijobiy samaralarini berishi shubhasiz. Yakunlanayotgan haftada musulmon olamida Ramazon hayiti keng nishonlandi. Ramazon oyida yurtdoshlarimiz xayr-ihson qilish, muhtojlarning holdan xabar olishga har qachongidan ham katta e'tibor qaratishadi. Navbatdagi lohamiz ham shu kabi xayriya tadbirlari xususida. Muqaddas Ramazon oyining har bir kuni, har bir daqiqasi mehr-muruvvat, saxovat va oqibat kabi odamiylik xislatlarini namoyon etgani bilan qalbimizga nur, ajib surur bag'ishlaydi. Sababi bu oyda odamlar orasida ezgulik, yaxshilik, ayniqsa saxovat va bag'rikenglik rishtalari yanada mustahkamlanadi. Bir-biroviga mehr ko'rsatishdan ham ulug'roq saodat bormi dunyoda? Dasturxoni to'kin, xonadonlarda Allohning jamiki ne'matlari bisyor, ko'ngil kengligidan, qalb nurofshonligidan umrlari fayzli o'tayotgan insonlar eng avvalo miskin qalblarini yo'qlab turishlari xalqimiz uchun azaliy qadriyatdir. Bu bobo meros qadriyatlar Ramazon oyida yanada yaqqolroq namoyon bo'ladi. Qo'shni qo'shniga, mahalladoshiga fayzli dasturxon yozib iftorlikka chorlashi, tandirdan yangi uzilgan issiq nonni bir-biriga ilinib, birga baham ko'rishlari mohir Ramazonning ajib fazilatlaridir. Butun dunyo mu'min musulmonlari katta shodiyona va xursandchilik bilan o'tkazayotgan Ramazon oyi yakunlanib, Alloh taoloning rahmati yog'adigan, qalblar zavqlanadigan, mehr-saxovat, muruvvat rishtalari yanada mustahkamlanadigan qutlug' Ramazon hayitini tumanimiz xalqi ham ko'tarinki kayfiyat bilan nishonlashga hozirlik ko'rmoqdalar. Ramazon oyida Alloh taoloning rahmati yanada kengroq yog'iladi. Shu bois insonlar bir-birlariga yaxshiliklar, savobli ishlar qilishga intiladilar. Tumanimizda ham qutlug' Ramazon oyi davomida va Ramazon hayiti arafasida har bir mahallada mehr-muruvvat, xayriya va ehson tadbirlari amalga oshirilmoqda. Mahalla xayriya jamoat fondining tuman bo'linmasi hamda Boyovul poyavzallari mas'uliyati cheklangan jamiyat hamkorligida qutlug' Eid Ramazon arafasida xayriya tadbiri tashkil etildi. Ular tumanimizdagi Bobur nomli Kuyko'pir, O'rtaqala, Choyko'l ovul fuqarolar yig'inlari hamda Mang'it shahrining Beruniy nomli mahalla fuqarolar yig'inlari hududlarida yashovchi turli xil hayot tasodiflari tufayli ota-onasidan ayrilib, chin yetim bo'lib qolgan 10 nafar voyaga yetmagan bolajonlarning holidan xabar oldilar. Bolalar bilan dildan suhbatlashib, Ramazon hayiti munosabati bilan ularga kundalik ehtiyoj mollari, oziq-ovqat mahsulotlarini ehson qildilar. O'z navbatida bolalar va ularning vasiylari ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik va e'tibordan mamnun ekanliklarini bildirib, o'z minnatdorchiliklarini izhor etdilar. Bu kabi Ramazon ehsonlari tumanimizning har bir ovul va mahallasida davom etmoqda. Xayr ehson saxovat tadbirlarida jamoat tashkilotlari faollari, tadbirkorlar, umumta'lim maktablarining pedagogika jamoalari, butun xalqimiz ishtirok etishmoqda. Zero chin dildan qilingan xayr saxovat va ehson va ezgulikni kasb qilgan har bir insonga Alloh behisob savoblar, yaxshiliklar ato etishini ulug' muhaddis ulamolarimiz o'z asarlarida takror va takror e'tirof etib, bir miskin qalbga mehr baxsh etib, o'z hadiyasini chin dildan berguvchi insonlar har jihatdan to'kis va ma'nan badavlat bo'lmog'ini ta'kidlaganlar. Mahalla xayriya jamoat fondi hamda Boyovul poyabzal MTJ xodimlari bilan bugun ro'zoi Ramazon oyida bizning mahallamizga kelib, Çin yetim Qo'chqorov shahri oilasiga o'zining xayr ehsonlarini berib ketishdi. Va oila a'zolari minnatdor, tabishlarga barakasini bersin deb duo pat etib qoldilar. Sizning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yangiliklarimizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.